Records taqdim etadi. Manga manaqa qilib aytma, rivojlanmay qolgan ovozingni tilib aytma. Yana tez mana ishingni bilib aytma. Ey, bundingni suqdingmi, endi qaytma, сука. Qachonlardir buzilganda bu bolani rishtasi, tepa mehr bermaganda sevgi farishtasi. Nega bilib vahimada o'z ustimda ishlasam? Kimni qutqarmoqchisan? Hindiston Krishnasi. Yaxshi bilmagan odaming haqida gapirma, pardani ortidan battlega chaqirma. Zamon ko'taradi har qanaqa battlni, san ko'tarolmaysan rapdagi qatlni. Типа bo'lganida veteran, fikrlashga teran. Ana hatto uzr so'radi ko'z teran. Chimo, reperlarni yeyman deysan, ko'p gapirma, reperlarkini yeysan. Talabo, san shu darajagacha qiynaldim deysan ipidaginasigacha. Qiynalmaslik uchun iste'dod kerak. San shoh bo'lishing uchun bizga mod kerak. Telefonda bitir bitir, sanga avtoritet magan piaringga avtoritetmi? After Effect go'yo after defektlar. Diss yozish o'rniga man berserklar. Avto похуй, manga katta похуй. Battledan qochgan sanlatda похуй. O'zingni tutma go'yo Yangi yil archadek. San jay oldida ko'rinding lachadek. Bu rapni boylari, PR gadoylari. Hattoki Shum FM PRini boyladi. O'yladim qo'yibdiki nimani bu qoylatib. O'zicha bu qiyin hayotni nimaga so'yladi? Eshit. Eshit, piarist gapiradi pianist, ko'rdim ham meni почти yumorist. Shu treking bilan menga tashlading omaris. Ayol kishi bo'lib turib jiddiyroq tomaris. Ezmalanmay o'l eslanma dedim. Battlemı deganingda давай dedim. Ana guvoh, chaqir yoningdagi laychani. O'zim bo'lsam ham lentada ushladim qaychini. Yo'q, yo'q, сука. G'iybatchi og'zingni. Mamnaqa qilma ovozingni. Постанова, бля. Снова, сука. O'z rap tizimida это снова, сука. Mani oilam ko'rgani borganda. Даже boshda ham нахуй hammani yorgandi. Lekin nimagadir sani oilani ko'rmadim. Yaqinlaring qani? O'zi ham ko'rmadi. Yana gap so'z, сука, yana gap so'z. Mana keyingisini poyamga bo'lman nomzod. Sani muxlislaring тупой. Поддержка bilmaydi. Mani muxlislarim задержка bilmaydi. Qorg'uvchi Dotem bilan klanda kelgan. Sandan intervyu olishdi mandan keyin. San challenge qilganmiding mandan keyin? Hatto festivaldan ketding mandan keyin. Rap tayyor birinchi o'rin bilan ke. Rap taqli yetmasa so'ring bilan ke. Terlab sahnada yetarli emas shu. Bu haqida ham gapir. Qani FM shu. Kadr orti bo'ldi haqiqiy shou mana. Mikrofon kerak emas, dominor bu yana. Sahnadan chetda, но e'tibordan etda. Nimayamdir haqiqiy o'zbekda. Haligacha ko'rsatmabdi borini. Balki haligacha izlar bu yorini. Har bitta qatori qalin pachkamiz. Sirli oshig'imiz, taekwondo skachkamiz. Не такое видали, не таких кидали. Не выебывай стиха, крути свои педали. Там der peshkasan, sanda hali nechtasan? Eshitmadim dema, baribir eshitasan. San diss yozib, u xohlagan narsani berib qo'yding. Yo'q, man shunchaki javob berdim. San'at savol javob emas. San'atda hamma o'z mahoratini ko'rsatadi. Lekin repda diss borligi uchun san'at qatorida hisoblashmaydi. Yo'q. Muzika bu audio gipnoz. U nima xohlaganini bilging kelsa, trekini nomiga qara. Lightdream.com. Har tomonda diss, yana искра. Hali beri ish ko'p, tugataman быстро. Ko'rinadi ko'p aka sog'inganlar dista. Sog'intirib qaytadi Windows Vista. Best of nimadir o'zgardi deb o'ylaganlarga. Best of yana bari поражение, lekin nega? Tez ko'p, axir o'tdi shuncha payt disladan. Es ko'p bo'lib qaytamizmi o'sha izladan? Yo'q, o'zgarmadi hech nimadan taqdir. Hali beri qulog'imga chalinadi vatan qil. Bo'ldi endi ijodingdan bir umrli motam qil. Shaxsiy hayotingni hech bo'lmasa odam qil. Boshqa reperlarni bas qilma tahlil. San baxtga ishonasan, ular hozir baxtli. Yo'l bo'yi muammolar tugunini izlab, avlani muammosi gulini izlab. 25 yoshni ertaga kutasan, lekin o'zingni go'yo 100 yoshdek tutasan. Qachon bu narsalardan umidingni uzasan? O'zingga bir diss yozsang, keyin yutqizasan. Bora bora autist, bora bora mazoxist, toza kulis, lekin qani toza kiss. Bang bang bang. Mana udarni qil his. Sanga o'xshab bir soatda yozmayman bir list. Bu treklaring bilan tug'ilgan kunga bor. Men ustida hattoki o'lgan kunga bor. Beozor ijodingni nariroqda usha. Ozor berib qo'yaman. Qalin pachkam usha. Вот как-то так mani задевать qiladi. Bu jinni ketdi qatoringni Navoiy hazm qiladi. Bu до конца eshitmadim, davomini ko'rmadim. Och yana bitta bugun Snickersga to'ymadim. Ko'rmadi bizni qancha inson, yo'qotildi yana qancha inson. Yurganida hali sevgi izhor, PR uchun zarmin olgan inson. Topilmadi biz sifatli inson, ko'rmadi bizni qancha inson. Yo'qotildi yana qancha inson, PR uchun zarmin olgan inson. To'ymadim. Axir diss otganini man tinch qo'ymadim. Mani oldinda bo'lsang bor, yetib ol, indama. Qanaqasiga man e'tiboringdama? Bestol tirigini ahvolini bir qara. Yonma yon qo'yib olib panchlarni bir sana. Uyatmadingmi shunaqa rep bilan? Ilk bora so'rayman, nima u rep bilan? Mandachi versiya жесткая агрессия, вызвана Месси. Sandachi pensiya. San uchun mantiq bo'lsa bo'lmas missiya. Upgrade, upgrade, пока убейся. Beatmakering kek kirib minus qilib berdimi? Na garmoniya, na vazn, nima bilmadimi? Agressiya qani, сука? Namuncha nerdiysan? Man bilan battle uchun ortiqcha nerdiysan. Sofiyaga бедный san, kiyim но летний san. Даже haligacha san qish yaqinni bilmaysan. Muxlislaringni вообще kirtingga tiqib ol. Festivalda ko'rdik. Muxlis nima bilib ol? Kuch nima bilib ol? Kuch nimada bilib ol? Mani ijodiy yo'limda duch kelma, bilib ol. Yoshga borzi bo'lmaysanmi manga desa xalq yozishni bilmaysan. Man senga katafal. Tanimadi, tanimadi, tanimaydi, qani mani? Ko'rmadi hali diss, ko'rmadi hali mani. Tikamidim sana balabol, demadimmi gay? Hali tara tara to'riz qilmadim, okey. Sani nazaringda типа osilaman dorgaman. Sanga o'xshab PR uchun festivalga borganman. Типа sandan qo'rqib ketib bahona qilib yuborganman. Kimga gapirdim, ey? Pasportli morgami? Sani hali beri darajang past, lekin sanaqaga bir qara qarasang bas. Bir qarasang as, bir qarasang past. Reperlarni qatorida sanasak bas. Yeysan, yeysan, reperlarni yeysan, reperlarni birinchi xatini yeysan. Diss mana deysan, rep mana deysan, mana man reperman, qatini yeysan. Befarosat, mana ye arosat, qani muxlislar? Kumiringga ber farosat. Nima kuchaydingmi muxlislaring xabar olsa? Lekin manga tashlagani sanga erta rosa. Uylansang bo'lmaydimi, yoshingni qara, мудак. Почти 30da но sani xayolingda так. Bitta desam sani sindirdi naq. Agar sindirmaganda bari sindirardi va. Shoh va mot uzr qaytaveras endi. Cho'qinib tirikiz aytaveras endi. Yana bitta diss yozing, ko'ras endi. Ko'cha tilida aytganda boraveras endi. Zo'ringni qo'shib ol repda yanchaman. Ijodda sanlardan katta anchaman. Yiqilmadim, turmadim, yurdim qanchama. Man uchun bir soniya, sanga qancha vaqt. Bitta klip olsam, unutilib ketasan. Garmoniyam orasida yutilib ketasan. Endi qandoq disimdan qutulib ketasan. Bu harakatingni qil, unutilib ketasan. Sani bara bo'ldi, atashadi bil. Peshonaga keyingisi deb qadashadi bil. Sanga yarashadi bil. Vechni onlayn bo'lib, aytingga vechni. Bas kelolmay o'lish. Ko'rmadi bizni qancha inson, yo'qotadi yana qancha inson. Yurganida hali sevgi izhor, PR uchun bir olgan inson. Topilmadi bir sifatli inson, ko'rmadi bizni qancha inson. Yo'qotadi yana qancha inson, PR uchun bir olgan inson. Yo'q, baribir tushunmadim. Repda o'z san'atini ko'rsatish kerak bo'lsa, lekin rep san'at qatorida hisoblanmasa, bundan tashqari rep janri muzika sohasiga kiradi. O'zi nima haqida gaplashyapmiz? Hayotda тупой lar ko'p. И mana yana bittasi bizga diss otdi. Endi qo'lidan kelgancha u diss edi deb inkor qilmoqchi. Ko'tini qissa jimlik, yana diss yozsa yana javobini oladi. Men perfeksionistman, hali beri X tushmagan. И bu kosmik axlatda обратно kosmosga uchirib yuborish payti keldi. Это будто бы кусок сероводорода, которого не даровал по городам, которого найдешь. Yana xrestomatya, yana simfoniya. Balki tushunganlar ko'pdir, а тем более. Lekin diss klassikadan yiroq bu simvoliya. Lekin hatto tabiat ham oldi bu yil воля. Balki halovatim yo'qdir, balki yuragimda o'qdir, balki bu vaziyatimdan faqat sani ko'ngling to'qdir. Но mani halovatim bu sani deb yo'q emas. Yuragimda qolgan o'qam bu san otgan o'q emas. Qancha masofalar kezdim har soha va har ma'noda. Bebaho deb belgilandi azartligim asl ma'noda. San ma'noda, ancha pastda san ma'noda, sal ma'noda. Tushunmasang bu gapimni gapirdim kasal ma'noda. Balki bahona qilarsan, barmoq uchida yozgandim. Sanaqalarni ko'raverish unisini ham sezgandim. Har ikkinchi san bilan versus xohlasa лох ekansan. Qani manga дух ing yetsa, дух yetmadi но hakamsan. Versus qilib yalinmadim, ittaraman deb gapirdim. Yangi chaqiriqni kutma, man sani давно chaqirdim. Hattoki dissingga parda tortmasdan aytishga qo'rqding. Men bu dismas edi deb o'zingni o'zing yoqding. Kim ahmoq qilmoqchisan? O'zi nima demoqchisan? Nimaga barini boshlab qo'yib, vaziyatdan qochmoqchisan? Mani yosh bola dedingmi? Boshqa gapni so'ylamasdan. Sanga yosh bola tashlasa, demak san достойный emassan. Gapirgandek o'ylamasdan, javob ber ko'ylamasdan. PR uchun farosatdan kechding. Omma qoylamasman. Maslahat berurmaganman, ukalikka moylamasman. Yaxshiyamki san крыса bilan bitta oilamasman. Sirli berilgan efir yig'ilganda резкий bal. Bittaman ko'rindim barbod qilinganda festival. Bilmadim, bu rejamida yoki oltin tasodifmi? Nima deb atay? Yulduzlik yoki oddiy xazon debmi? Maqtanish odatim yo'q. Shunchaki qildim javob. Saboq bermoqchi eding, lekin men senga berdim saboq. Agar gaplarim yoqmasa, borimda yasharibsiz. Hayron bo'lmang, shunchaki rap olamiga xush kelibsiz. Manda fanat asli bor, manda fanat qasri bor. Ko'pchiramman bor o'zingga boshqa san'at asrab ol. Да eplasang obro', да eplasang PR. Sizlagan nima, sansiraganni sansirab ol. Yoningdagi reperlarga ishonmagin, asti bil. Minor bilan raqobatda hattoki san pastda bil. Sani ko'targan odamni sotganingni bilmasdim. Balki gapirish noto'g'ri, balki mani ishim emasdi. Shunchaki yozdim kuplet, maqtanmadim, san bisman. Lekin maqtangan bo'lardim, pianist, programmistman. Bizni farqimiz emas, yosh, kichik, kattami? San bilan mani farqim, man so'zimda kattami? Mandan qidirguncha ayb, ovozing boricha ayt. O'ylashingcha kelib-kelib sandan qidirdimmi hayb? Beozor sevgi farasini sindirishdan nima kayf? Ko'zimga qon to'lsa, sevgi farishtada nima ayb? Balki ilgari qilgansan kimlar bilandir battle, lekin ishon, formendan chiqarib yuboribdi bu ta'til. Yo'qman hali ham zo'r deb tashqaridan aytsa til, lekin hamma ko'rdi, umrbodga ekan bu ta'til. Bu satr endi ancha o'ylanib xulosa qil. Repda olishmoqchi bo'lsang, bil, o'yinni toza qil. San qilolmading comeback, o'xshatolmading tanbeh. Yozmanglar deb nolimasdan, yoqmaganiga spam ber. Eshitmasanglar ham mayli, qo'rqoqlarni gapi. Eshitmasang ham eshit, mana bu mani gapim. Nimaga yangilarga aytishadi arzimassan deb. Qani endi ko'ramiz, ko'tarilaman san pastsan deb. Bahona qildi patsan deb, уровень imni massan deb. Yana bittasi qochdi, ojizman, qani hassam deb. Bilmadim, kim sanga uqtirgan edi san assan deb. Lekin bugun dis otding, ayurgandek patsan deb. Tajriba moli, gapirsam eski o'tmish shamollar. Qaytgan edim oyoqda turolmas bo'lib shamollar. Olma bilan kun ko'rganda berolmasdim savolim. Chiroq o'chganida uyga qaytardim bir shamolib. Qancha mani sevganlarni azoblardim shafqatsiz. Sevgidan foyda bo'lmaydi, o'tirganda ovqatsiz. Harakatlar befoyda, nur kutardik toqatsiz. Rohat neligini sezdik, qolganimizda rohatsiz. Bir paytlar kulishganda ustimdan reper emasdi, lekin muxlislarim hech biriga повод bermasdi. Bilmasdim dardi birlar asli katta kuchligini. Tushunganlar falsafa, klassika, rep uchligini. Sez mahoratimni, axir yashadim man bezbaho. Nimalar qilsang ham mahol, asosiysi esda qol. Bezbaho, rep yozaman, no comment, bezbaho. Haligacha kutamiz, muncha yoqmadi ezma qol. Gaplarimiz so'nggi yo'q, klapanimni ochmagan. Raqobatni boshladi, hamma biladi точно kim. Sevgi fazolaring alamli kunimga teng emas. Va hozirgi vaziyat bu sani foydangga emas. Esimda aytgan gaplari atrofimdan tarqashgandi. Hatto qancha qizlar meni nohaq bo'lib qarg'ashgandi. Kimlarga alam qilgandi man ijodda dam qilganim. Shuncha tiriklar turib Betxovenni taniganim. Esimda Rossiyaga izlab yozgan edim-ku xat. 15-minutni aytmasimdan mani to'xtat. Go'yo qilaman sayohat, uzoq otilgan o'qda. Muz ustida turgandek muvozanatim yo'qda. Qancha угрожать qilishdi, qancha bo'ldi разборка lar. Har tomonlama sandan ham ustunroqlari bor qara. Qalbida yara odamni chiroyli qilar deyildi. Unda hayotga rahmat, u bizni chiroyli qildi. O'z yurtimda migrantdek yashagandim boriga. Sal bo'lsa yomg'ir yoki xursand bo'lib oq qoriga. O'zimni tutib biror marta yangi yilni zo'r kutgandek. Esimda do'stlarim bilan ajina bo'lib qo'rqitgandek. Eslagani kunlar ko'p, achingani kunlar ko'p. Tortishishga balovomi muxlislari kimda ko'p? Xayolda yutib qolasan, javoblar kutib qolasan. Ko'p dislashma, hatto mani stilimga o'tib qolasan. Sevgi dardiga chalingan reperlarni hozir bari. Qancha harakat qilishsa ham ichida mani orzu bari. Rozi bari muxlislarni bularni barini yo'q qilgani. Qarada kim qay tomonda balo bormi do'qqigani? Balo bormi do'qqigani? White Dream, yorqin fikr, yorqin jamiyat.